Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, hurmatli obunachilar. Tez savdo kanalini ashaddiy obunachilari. Aka ukalar, kech bo'lishiga qaramasdan Damas kelib qoldi bizga. 2020-yil, 235 ming yurgan. Mashinamiz propanda ekan, aka ukalar. Ballonlari o'rtacha holatda. Salonlari ham аккуратный, tiniq holatda turibdi, aka ukalar. Потолок largacha qilib qo'yishgan, kolonkalargacha bor. Xo'p, aka ukalar, краска siga keladigan bo'lsak, bitta joyda пятно si bor ekan, aka ukalar. Ana shu oldi murdasida bitta joyda пятно si bor ekan, qolgan joyi toza ekan. Xohlasalaring general, xohlasalaring оформление qilinaveradi, aka ukalar. Mashinamiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Birlik mahallasida. Nomerlari pastda bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini реально olaman deydigan akalar bo'lsa, 4500 dollarga berib yuboriladi, aka ukalar. Срочно. Nomerlarni qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Qisqacha videomizga bittadan layk bosib, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib qo'yasizlar, aka ukalar. Поделиться qilib do'stlarga. 2020.